Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun, Xudo xohlasa, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan navbatdagi yangi partiyadagi novoslarimizdan kelgan, hurmatli aka-ukalar. Novvoslarimiz yoshiga keladigan bo'lsak, yoshlari eng yoshi kichkinasi shu 10 oylik, eng yoshi kattasi shu 2 yashar, 2 yashar tagiga borib qolgan, aksariyati 1 yashar, 1,5 yashar atrofidagi novoslarimizdan. Hurmatli aka-ukalar, narx navolari juda ham yengil. Soni 10 bosh. Hozir bir qator ko'rsatib, narx navolar bilan tanishtirib o'tamiz, hurmatli aka-ukalar. Yemga tashlashga tayyor, 1,5 yashar, 1 yashardan o'tgan novoslarimizdan kelgan, hurmatli aka-ukalar. Kechagi kunda qo'ygan novvoslarimiz ham hammasi sotildi bir joyga. Xudo xohlasa, bularni ham birinchi telefon qilgan akamiz bilan deyarli ishimiz bitadigan novoslarimizdan kelgan. Sababi narx navolari juda ham yengil. Xudo xohlasa, hurmatli aka-ukalar, bular narx navolariga keladigan bo'lsak, eng arzon narx navosi kelasizlar, eng arzon narx navosi 13 million 300 ming so'm chiqarib beramiz. Eng arzon narx navosini 13 million 300 ming so'm. Bunaqa narx navoda deyarli uncha-muncha joydan qidirib topishingiz qiyinroq bo'ladi. Nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Eng baland narx navosiga keladigan bo'lsak, kelasizlar, 14 million 500 ming so'm, Xudo xohlasa, oxirgi bo'ladigan realni oxirgi narx navosi 14 million 500. Hurmatli aka-ukalar, novoslarimizga yaxshilab e'tibor berasizlar. Yemga tashlashga tayyor novoslarimizdan kelgan. Qizil bo'lsa limuzin, qora bo'lsa angus emas. Mana bunaqa bo'lsa shved yo'q. Hammasi, Xudo xohlasa, o'zimiz местный gibrid novoslarimizdan. Ko'rib o'zingiz baho beraverasizlar. Hurmatli aka-ukalar, bir joyga hammasini bir qo'ra qilib olaman degan aka-ukalarimizga buni ham oxirgi narx navosini aytib o'tamiz. 14 million 150 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, bir joyga bo'lsa, baraka qilamiz. 14 million 150 ming so'mdan, hurmatli aka-ukalar. Menimcha, juda ham yengil narx navo bo'ldi. 99 490 33 44. Mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa. Tanishlaringizga telefon qilib, Xudo xohlasa, mana shu videomizni tashlab qo'ysalaringiz ham, Xudo xohlasa, kimgadir foydali bo'ladigan umiddamiz. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli aka, yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa. Manzilimizni yana qaytarib o'taman. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Hammasi sog'lom, birortasini aybi, nuqsoni yo'q. Hurmatli aka, доставка lari alohida summa bo'ladi. Mollarga yaxshilab e'tibor berasizlar. Xudo xohlasa, bunaqa narx-navoda xohlagan joylaringizga solishtirib aloqaga chiqasizlar. Mana shunaqa novvoschalarni limuzin порода deb 20 million, 22 million sotishyapti, hurmatli akalar. Mana bunaqalar qora shoxli angus deb bizda hammasini borini boricha aytib sotib, Xudo xohlasa, mana shunaqangi, Xudo xohlasa, to'g'ri ishni ko'raveramiz. Mana shu novvoslarni limuzinni uncha muncha limuzindan даже sifati ham kam emas. Sifatlarni o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Judayam, Xudo xohlasa, sifatiga ham hamma tomonlama o'tkir mol. Hurmatli akalar, judayam sifatli novoslarimizdan, hurmatli akalar.